Elyadni chiqar orqasidan. Beringlar solimni. Hop kel. Davlatning o'ng qo'lidagi Husniddin polvon. Chap qo'lidagi ikkalasi ham chempion. Sayfiddin kommunizm. Ikkalasiga bir serka 200 ming so'm pul. Amin. Allohu akbar. Sayfiddin Kamollu qazmi? Lekin o'xshab ketadi, sizlardan emasmi? Ahmad Ahmedov birodarimiz, ukamiz 100 somon qo'yyapti bir yaxshi polvonga. Umringiz uzoq bo'lsin. Otasi Mizam akam rahbarni ulug' inson edilar, ajoyib. Qayirmadan vaqt bo'lsa doimo 50, 60, 100 otni boqadigan. O'sha Mizam akamizni o'g'li Rahmon birodarimiz 100 somon olib keldi. Otamizni nomidan qo'y 50 somon oldiring. Allohu akbar. Hay, ha, Mizam akamda o'g'li Haydar, Haydar Ahmedov, ha? Haydar degan o'g'li bor. O'xshagan inson bo'ldi. Ha! Ana kurash. Bularga hokimning mukofotini bering. Ha, hokimning hokimiyatni. Boshqa topga ber bo'lmasa. Ular kurashni ko'rdingmi, qanaqa kurash bo'ldi? Solimini ber bir aylantir. Solimini beraq o'tirolmas. Ber, aylantir Davlatjon. Aylantir. Yo'q, barakallah. Ana shu yerda turinglar. Buni orqasidan elar chiqyapti-ku. Mana bu bolani orqasidan elar chiqyapti-ku. Bundan keyin. Meni raschotimni buzasan-da. Mayli, ismi nima? Bo'ron Matshoh. Turlari qayirma. Ana shu katta qizil so'mkadagi katta gila, ana bu. To'plarni al. Usti 100 ming so'm oldim. Yerlar qayerga chiqib ketdi o'zi? Olla berdini aylantir. Bu ham qayirmani bolasi, fizkultura institutining 2-kurs studenti. Mana shu oldimdagi Karim akani nevaralari. Butun mana shu nevarasi uchun go'dakligidan O'rta Osiyoda hamma shahriga shu bolani kurashga olib borib yurdi. Mana shu Karim akamiz. Shu bolani chempion qilgancha tingan yo'q. Shu bola uchun kurash qilib berdi elga. Bir emas, 2 marta. Rahmat Karim aka. Endi muddaongizga yetay deb qoldingiz. Hali kam. Hali kam, Xudo xolasa sizni o'ylagan o'yingiz bo'ladi, Xudo xolasa. Inshaalloh. Inshaalloh. Ey, katta polvonlarimiz qolib ketyapti. Ana shu bo'riga nimaga topolmaysizlar, ha? Bo'riga. Bo'rini chaqiring ko'raylik. Men Farg'onalik bo'riga. Men oldimga kel Kimni? Abdal akamiz, Abdal raisimiz, Aljan aka deyardi, Abdal raisimizning o'g'li kelyapti. Abdal akamiz marhum ajoyib inson edilar. Xalqimizda ajoyib sevimli rahbar. Barakalloh. Barakalloh. Mana shu Abdal akamizning o'g'illari dadasini nomidan 100 so'm olib kelyapti. Rahmat ukam, umringiz uzoq bo'lsin. Qani, oyoq qo'ymadi. Abdulloh aka, Abdulloh olib yiqitdi. Abdulloh olib yiqitdi. Menga qara, ey, mana shu tur o'rniga. Beri. Bir. Shu Farg'onada bo'ri degan Nomlarcha kam bo'lardi bu o'zimizni qirg'izlarni nomidan bo'lib ketdi. Bu yoqqa bunda qara. Mana shu biz 2-3 kundan beri shu bolani haqiqiy kurashini ko'rdik. Haqiqiy chevar kurash oladi. Ey azizlar, shu bolaning vesiga qarab, o'ziga yarasha bitta polvon chiqaringlar. Bir tillo uzuk. Bir tillo uzuk 500 ming so'm pul. Lekin og'ir vazn kelmasin. Ey uzoqdan kelgan chempion bola. Mana shu yerda o'tirib tur bola. Bitta o'ziga yarasha. Bir tillo uzuk 500 ming so'm pul. Ana endi o'tirib turaver. Qayerda bo'lsang o'tirib turaver, o'zi keladi endi. Kelyapti. Palaska o'tiribdi. Qaysi kelyapti? Solimini beringlar bolalar. Bo'raganmi, bo'ragan. Solimini beringlar. Kimga? Ya otga baqi. Otga. Bo'raganga o'xshayapti-da. Ana. Bo'ston nomidan, Qorabekanning o'g'illari Bo'ston nomidan 100 ming kelib tushdi. Bo'ri joyga mana chiqdi. Bo'ri. Ya. Bo'ri Farg'onalik. Diyorbek Bo'ragan ikkalasiga bir uzuk. Ey Abdumital, quloq sol. Sen beradigansan. Bir uzuk 500 ming so'm pul. Amin. Allohu akbar. Chempionni chempioni. Ve ajrama shulardan. Shulardan ajrama. Ana ey yaxshi. Yana nima bu? Ekoyam tegan. Ya bu kurashmas. Eko. Qaytaraveradi. Ya. Ya. Ya, ey, nomud qilaylik. Bo'ldimi? Davron kam berdi. Qandindir. Chempion Abdusalom polvonni ko'rdilar kurashini. Solmayveringlar. Solmayveringlar. Abdusalomga mana chiqaverasizlar kim chiqsa. Barakalla Abdusalom. O'g'lim, umring uzoq bo'lsin. Barakalla. Adyolni ham ber, ey. Bitta adyolni ham ber. Ey, bitta chemodan ber adyolni. Kattasidan. Kattasidan ber buncha katta polvon. Ye. Ya. Voy, bo'ldi. Qo'l chiqargan bo'lsa yiqildi hisoblanadi. Biz kalta odam olmagan-da. Erkin qayerdasan birki? Ikrom qayerdan ketib qoldi, qayerda yuribdi? Kelinglar bolalar. Kurash yuqori nuqtasiga, kulminatsion nuqtaga yetib kelyapti azizlar. Yuqori nuqtasiga. Marhamat. Ha, barakalloh. Barakalloh. Olloverdining kurashini ko'rdingiz. Hoji Akbar polvon Toshmurodovlar avlodi sulolasining kenja vakili. Bu ham halol to'g'ri oladigan yigit. Ikkalasiga bir gilam, bir to'pla adyal, ustiga 200 ming so'm. Amin. Allohu akbar. Ha.